Dunyo bo'yicha juda ham mashhur, O'zbekistonga kamdan kam kiradigan brendlardan zo'r yengilliklarimiz keldi. Under brendidan Sonic 7 modeli kelgan, dizaynlariga, modeliga bitta ahamiyat beringlar. Oyoqlarida ham ixcham turadi, yumshoqligi ham juda ham zo'r chiqqan, ustilari сеточный, havoni juda ham zo'r o'tkazadi. Подошва larga ham ahamiyat beringlar. Uch xil rangini olib kelganmiz, oqi, mana bunaqa темный синий rangi kelgan, и mana bunaqa qoraga oq rangini olganmiz, juda ham zo'r chiqqan sifatlari ham. Under originalda juda ham mashhur modeli, juda ham zo'r sotilayotgan modeli. Bitta ko'ringlar, juda ham zo'r chiqqan, подошва larga ham ahamiyat beringlar. Ustilari сеточный bo'ladi, oyoqda ham juda ham необычный turadi. Uch xil rangini olib kelganmiz, oqi, mana bunaqa серый rangi ko'rsanglar bo'ladi, и mana bunaqa qoraga oq kombinatsiyasini ko'ringlar, juda ham chiroyli chiqqan. Asics'dan mana bunaqa yangicha modelimiz kelgan, yumshoq bo'ladi, ustilari сеточный, havoni juda ham zo'r o'tkazadi. O'zi qo'pol bo'lgani bilan yumshoq, yengil model. Ikki xil rangini olib kelganmiz, болотный rangi, и mana bunaqa бежевый rangi kelgan, ko'ringlar, rangini ham chiroyli chiqqan. И mana bunaqa yangicha modeli kelgan Asics, yaqinda chiqqan model, juda ham mashhur modellardan ko'rsanglar bo'ladi, dizaynlarini ham juda ham zo'r chiqqan. Uch xil rangini olib kelganmiz, синий ga болотный si, mana bunaqa oqqa болотный rangi, и mana bunaqa серый ga бежевый rangini olib kelganmiz, juda ham zo'r sifatlari ham. Adidasdan Adizero modeli, dizaynlarini bitta ko'ringlar, juda ham zo'r chiqqan, yumshoqlik, yengillik, komfort bo'yicha chempion modellardan. Ikki xil rangini olib kelganmiz, oqqa qoraligi, и mana bunaqa oqqa qizil rangini olib kelganmiz, rangini ham ko'ringlar, juda ham zo'r chiqqan. Adidasdan Crazy Flight modeli olib kelganmiz, ko'rsanglar bo'ladi, padel ham deydi bu modelni, voleybollarga ham kiysanglar bo'ladi bu modelni, juda ham yumshoq chiqqan, ochuv сетка bo'ladi. Uch xil rangda olib kelganmiz, oqi, темный синий si, и mana bunaqa qoraga oq rangi kelgan, yumshoqligi, ochuv сетка, komfortligi bo'yicha chempion modellardan. Bundan tashqari juda ham ko'p yengillik, faktor modellarimiz bor, ularni bemalol magazindan olib kelsanglar, internetdan заказ qilsanglar, доставка qilib beramiz, hammanglarni kutamiz.